بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli birodarlar, qadamingizlarga Alloh taolo hasanotlar bitsin. Talaba ilm deb bitta bo'lsa ham hadis yoki bitta bo'lsa ham oyat o'rganamiz, yaxshilik o'rganamiz deb kelgan qadamingizlarga Alloh taolo hasanotlar bitsin. Bugungi o'tadigan hadisimiz 5-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak hadislaridan tanlangan 40 hadisdan 5-chisi. Buni rivoyat qilguvchisi buyuk onamiz Oyisha radhiyallohu anha bo'ladilar. Alloh taolo rozi bo'lsin Oyisha onamizdan. Alloh taoloning chevarligiga, donoligiga, dohiyligiga, har bir ishi hikmatsiz bo'lmasligiga bir nazar tashlaylik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi vahiy tushgan paytida odam hayotida ko'rmagan narsasini birdaniga ko'radigan bo'lsa dovdirab qoladi. Hali o'rganmagan narsasi birdaniga unga namoyon bo'ladigan bo'lsa, hayotida katta bir o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, odam ikkilanib ancha-muncha odam dosh berolmay qoladi. Payg'ambar alayhissalomga birinchi vahiy kelgan paytda u kishining ayollari Hadicha onamiz edilar. Alloh taolo u kishiga Hadicha onamizni xotinlikka nasib qilgan payti edi. Umrlarining oxirida, balki Hadicha onamizdan keyin yoshgina bo'lgan Oyisha onamizni Alloh taolo nasib qildi. Allohning hikmatiga nazar tashlang. Tasavvur qiling, birinchi olgan ayollari Oyisha onamiz bo'lganlarida edi. 9 yosh, 10 yashar qizlik paytlari bo'lsa, Payg'ambar alayhissalomga vahiy tushganda bundan qo'rqib ketib, uylarga kelib, o'rab qo'yinglar, o'rab qo'yinglar deb qattiq qo'rqgan paytlarida Oyisha onamizning ahvollari nima bo'lgan bo'lar edi? Payg'ambarimizdan ko'ra qattiqroq qo'rqib ketgan bo'lardilar. Chunki u kishi hali hayotni ko'rmaganlar, hayotni tajribasini bilmas edilar. Lekin Alloh taolo shu paytda Hadicha onamizni Payg'ambar alayhissalomga dastak qildi. Shu paytda Payg'ambar alayhissalom qo'rqib ketib, o'rab qo'yinglar deb kelganlarida birinchi u kishiga dalda bo'lgan Hadicha onamiz bo'ldilar. Payg'ambar alayhissalomga shu o'rinda yosh katta, tajribali, aqli farosatlik ayol kerak edi. Hadicha onamiz vafot qilganlaridan keyin Oyisha onamizni oldilar. Hali Oyisha onamiz to'g'rilarida to'xtalib o'tamiz inshaalloh. Bir-ikki og'iz boshida aytadigan bo'lsak, Oyisha onamiz Payg'ambar alayhissalom hijrat qilganlaridan keyin va undan oldin ham Madinada ham ko'p hukmlarni ummatga bildirishlikda asosiy rol o'ynagan buyuk olima ayollardan hisoblanadi. Agar Hadicha onamiz, Oyisha onamiz o'rinlarida bo'lganlarida nima bo'lishi mumkin edi? Yoshlari albatta bir yoshga borib qolgan. Yosh katta bo'lgandan keyin baribir odamni zihni zaiflashadi, boshqa bo'ladi, ko'p o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoladi. Va bu paytda bo'lsa, Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomga xotinlikka undan ham oldinroq islom hukmlarini, islom shariatlarini ummatga chiqarishga sabab bo'ladigan yoshgina aqlli, zehnli, o'tkir, dohi, olima ayolni Alloh taolo nasib qildi. Oyisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday marhamat qildilar. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Kimki bu ishimizda, ya'ni islom dinimizda, shariatimizda yangi ish paydo qiladigan bo'lsa, yangi ish chiqaradigan bo'lsa, yangi amal chiqaradigan bo'lsa, dindan bo'lmagan, shariatda yo'q bo'lgan narsani yangi chiqaradigan bo'lsa, u marduddir, qaytarilgandir, Alloh taolo qabul qilmaydi uni, dedilar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadislar. Muslim rivoyat qilgan hadisda bo'lsa, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kim bir amalni qiladigan bo'lsa, shariatimizda,
islom dinimizda bo'lmagan amalni kim qiladigan bo'lsa, bajaradigan bo'lsa, u amal marduddir, Allohning huzurida qabul qilinmaydi deb payg'ambar alayhissalom marhamat etdilar. E'tibor bergan bo'lsanglar, birinchi rivoyatda yangi ishni paydo qilsa dedilar, yo'q ishni paydo qilsa. Ikkinchi rivoyatda bo'lsa, kimdir paydo qilib ketgan, shuni paydo qilganligini biladi ham, lekin shunga amal qiladigan bo'lsa, o'zi paydo qilmadi, lekin u kimdir bid'at qilib ketgan, shunga amal qiladigan bo'lsa, u marduddir dedilar. Demak, dinda yangi ishni chiqarishlik bilan yangi chiqarilgan ishga, yangi bid'at qilingan amalga amal qilishlik ikkovi bir, ikkovini ham Alloh taolo qabul qilmas ekan. Bu hadis islom asoslaridan bir asos bo'ladigan hadis. Oldingi, to'g'riroq, birinchi hadisda amallarni niyatga qarab o'lchanadigan holatini aytib o'tilgan edi. Ya'ni amal xolis Alloh uchun bo'lmasa, Alloh taolo qabul qilmasligini aytib o'tilgan edi. Bu hadisda bo'lsa, amallar zohiridan niyatniki aytib o'tildi. Endi qilinadigan amal shariatga, Qur'onga, sunnatga muvofiq bo'lmasa, Alloh taolo bu amalni qabul qilmasligini zikri kelyapti. O'shanga dalil bo'ladi bu. Amalni qabul bo'lish shartlarini oldin aytib o'tilganidek, birinchisi xolis Alloh uchun bo'lishligi edi, ikkinchisi Qur'on sunnatga muvofiq kelishligi. Demak, bu hadis amalni Qur'on sunnatga muvofiq kelishligi kelmasligiga dalil bo'ladi. Agar muvofiq kelmaydigan bo'lsa, qabul qilinmasligiga dalildir. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam xutba qilganlarida aytardilar: "Asdaqul hadisi kitobulloh." So'zlarning eng rostgo'yi bu Alloh taoloning kitobidir derdilar. "Va xayrul huda va xayrul hadi hadi Muhammadin sollallohu alayhi va sallam." Yo'llarning eng to'g'risi bu Muhammad sollallohu alayhi va sallamning yo'lidir, payg'ambarning yo'lidir. Va sharrul umuri muhdathatuha, va ishlarning, amallarning eng yomoni yangi chiqarilgan, shariatga qo'shilgan, islom dinida yangi o'ylab topilgan amallardir deb payg'ambar alayhisalom marhamat qilardilar. Amallar ikki qismga bo'linar ekan. Bittasi ibodatlar, ikkinchisi muomalalar. Ibodat o'z-o'zidan banda bilan Allohning orasida bo'ladigan amallar bo'ladi. Muomalalar bandalar bilan bandalar orasidagi bo'lgan muomalalar. Bu yerdagi hadisdan maqsad bandalar bilan Allohning orasida bo'lgan ibodatlarda, muomalalarda kimki qo'shimcha qo'shadigan bo'lsa, bu narsani Alloh taolo qabul qilmaydi. Bu amallardan misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Anfol surasining 35-oyatida Alloh taolo kofirlarni, mushriklarni Makkada jahilat paytida haramni, Ka'bani tavof qilishlarini sifatlab aytadi. "Wa ma kana salatuhum 'inda al-bayti illa muka'an wa tasdiya." Mushrik kofirlarning tavof qilishlari, ularni o'zlaricha ibodat deb bilgan narsalari Ka'bani atrofida chapak cholib, hushtak chalib qilgan ibodatlari edi. Hatto yalang'och tavof qilishardi. O'zlaricha o'ylabki, biz bu kiygan kiyimlarimiz bilan gunoh qilganmiz, gunoh qilgan kiyimlarimiz bilan ham Alloh taologa ro'para bo'lmaylik deb kiyimlarini yechib tashlab yalang'och holatda tavof qilgan holatlar ham bo'lgan. Alloh taolo shu narsalarni qoralab aytadi. Ya'ni mushriklarni Ka'bani atrofini chapak cholib dinda bo'lmagan, ularga Alloh taolo hech qanday hujjat, oyat nozil qilmagan amallarni qilishlarini Alloh taolo qoralab aytadi. Fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Kofir bo'lganlaringiz sababidan azobni tatinglar deb Alloh taolo kofirlarga aytadi. Xuddiki Alloh taologa musiqa eshitib yoki raqsga tushib yaqinlik qilaman deydigan bo'lsa, bu narsalar bilan Alloh taologa yaqin bo'laman deb ibodat deb biladigan bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kishini ko'rdilar. Bu kishi oftobda tik turgan edi, quyoshda isib ketgan tik turgan.
Rivoyatlarda aytilishicha, bu payg'ambar alayhissalom jumada xutba qilib turgan paytlarida bir kishini ko'radilar, oftobda tik turib payg'ambar alayhissalomning xutbalarini eshitib turgan bo'ladi. Shunda payg'ambar alayhissalom, nima bo'ldi bu odam oftobda turibdi deganlarida aytishadiki, bu odam nazr qilgan ekan, sizni xutbangizni eshitishlik shunchalik baxtlilik o'zini hisoblab, men uchun baxt Rasulullohning xutbalarini eshitish, shundoq xursand bo'lganimdan Alloh taologa nazr qilaman, oftobda turib o'tirmasdan, soyalanmasdan tik turib ro'zador bo'lib payg'ambar alayhissalomning xutbalarini eshitaman deb nazr qilgan ekan bu. Alloh taologa atagan ekan shuni ibodat deb. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki va buyurdilar, soyada o'tirsin dedilar, tik turmasin, o'tirib ishlaversin, ro'zasini mukammal qilib tutib qo'ysin dedilar. Ya'ni bunday rohiblik yoki haddan tashqari ibodatlik dinda buyurilmagan, hujjat kelmagan, dalil kelmagan tarzda ibodat qilishlik bunga hech qachon ajr, savob, mukofot bo'lmaydi. Balki qachonki payg'ambar alayhissalomning sunnatlariga muvofiq bo'lsa, hadisdan, oyatdan dalil bo'lsa, shungagina ajr, savob bo'ladi. Shunga olimlar bir qoidani aytadilarki, bir o'rinda ibodat hisoblangan holat hamma o'rinda ham ibodat hisoblanavermaydi deyishgan. Namozda tik turib namoz o'qishlik ibodatga kiradi bu. Namozda tik turishlik ibodat. Yoki Arafa kunida tik turib duo qilishlik. Demak, tik turishlik ibodat ekan deb boshqa o'rinlarga ham o'tkazishlik yoki boshqa o'rinlarda ham tik turib ibodat qilishlik dalil bo'lmaganligi uchun bu ibodat hisoblanmaydi. Yoki ba'zi bir ibodatlar Alloh taologa yaqin bo'lishlikka sabab bo'ladi. Bunga ajr, savoblar, mukofotlar beriladi. Ba'zi o'rinlarda bunday emas. Masalan, nafl roza tutiladigan bo'lsa, Alloh taolo unga ajr, mukofot beradi. Albatta, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p hadislarda marhamat qilganlar. Alloh uchun roza tutishlikni ajr, mukofotini. Lekin payg'ambar alayhisalom ba'zi bir kunlarda roza tutishdan qaytardilar. Misol uchun, hayit kunida, ayit kunida roza tutiladigan bo'lsa, roza botil bo'ladi. Yoki shanba kuni va yakshanba kuni roza tutishlikdan payg'ambar alayhisalom qaytardilar. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, olimlar aytadilar, Alloh taolo rozi bo'lsin olimlardan. Yaxshi ham olimlar borki, bizga ancha-muncha hukmlarni, ancha-muncha shariatdagi, hadisdagi, oyatdagi hikmatlarni bayon qilib ketishadi. Olimlar aytadilarki, ibodat 6 o'rinda muvofiq bo'lishlik kerak. 6 o'rinda. Agar shu 6 ta o'rindan to'g'ri kelmay qolsa, bu ibodat botil bo'ladi deb marhamat qilishadi. Bu 6 ta o'rindan birinchisi sabab. Ibodatni qilishda sababiga to'g'ri kelishlik kerak bo'ladi. Masalan, bir kishi doim uyga kirsa 2 rakat namoz o'qishligi odat qilib oladigan bo'lsa, qachon uyga kirsa 2 rakat namoz o'qiydi. Bu masjid emas, oddiy o'zining uyi. Buni agar o'ziga yo'l deb biladigan bo'lsa, shuni odatlanib oladigan bo'lsa yoki shuni sunnat deb biladigan bo'lsa, bu amali o'zi botil bo'ladi. Chunki payg'ambar alayhissalom bu amalni qilmaganlar, qilishga buyurmaganlar ham hech qachon eshitilmagan. Qachon uyga kirsa 2 rakat namoz o'qiydigan bo'lsa. Yoki Badr jangida musulmonlar kofirlar ustidan g'olib kelgan kunni o'ziga hayit qilib olsa yoki ayit qilib olinadigan bo'lsa, Alloh taolo bunga sababini tushirmagan. Dalil yo'q. Qur'onda ham, hadisda ham bu qilinadigan amal ham marduddir, Allohning huzurida qabul bo'lmaydigan amal. Demak, birinchisi sabab. Ikkinchisi jinsida muvofiq bo'lishlik kerak. Navida, turida. Masalan, Alloh taolo qurbonlik qilishlikni sigirda, sigir bilan qurbonlik qilish, sigir so'yib yoki tuya so'yib yoki qo'y so'yib qurbonlik qilishlikni Alloh taolo aytgan va shariatda bor bu narsa. Lekin agar ot so'yib qurbonlik qiladigan bo'lsa, bu qurbonlikka o'tmaydi. Chunki payg'ambar alayhissalomda bu narsa rivoyat qilinmagan, shariatda yo'q bu. Yoki tovuq so'yadigan bo'lsa, shariatda aytilgani tuya bilan, sigir yoki qo'ylar bilan qurbonlik qilinadi. Bularni so'yib qurbonlik qilinadi. Lekin sadaqa qilishlik uchun otni so'yib tarqatadigan bo'lsa, bu holatda uni sadaqasi maqbul, hech qanday gap-so'z yo'q bunga.
lekin qurbonlikni o'rniga qo'ydi, tuyani, sigirni o'rniga ot so'yadigan bo'lsa, Alloh taolo bu qurbonligini qabul qilmaydi, chunki bunga shariatda dalil yo'q. Agar ot so'yib sadaqa qiladiganlar bo'lsa, bemalol sadaqa qilsa bo'laveradi. Qassoblar bormi oramizda? Xo'p, uchinchisi qadrida, adadida, sonida shariatga muvofiq bo'lishlik kerak. Agar tahoratni har bitta a'zolarini 4 martadan yuvadigan bo'lsa, 4-inchisi o'zi qabul qilinmaydi. Shariatda 3 martadan yuvishlikni payg'ambar alayhisalom aytganlar. Namozning rakatlari. Peshin namozi 4 rakat. Ko'proq ajr savob olay deb 5 rakat qilib o'qidi farz namozini yoki 6 rakat qilib o'qidi. Alloh taolo qabul qilmaydi bu namozni. Chunki shariatda Alloh va Rasuli aytgani 4 rakat payg'ambar alayhisalom o'rgatganlar. 4-inchisi amallar shariatga muvofiq bo'lishligi, birinchisi sababida muvofiq bo'lishlik kerak. Ikkinchisi jinsida, navida muvofiq bo'lishlik kerak dedik. Uchinchisi qadrida, adadida, sonida, sanog'ida muvofiq bo'lishlik kerak. To'rtinchisi kayfiyatida. Bir kishi namoz o'qiyapti. Hayoliga keldi, oldin sajda qilib, keyin ruku qilaman dedi. Bu o'tmaydi. Bu namozni qabul bo'lmaydi. Yoki tahorat qilmoqchi, men qo'limdan emas, oyog'imdan boshlab tahorat qilaman dedi. Oyog'ini yuvadi, mas tortadi, qo'lini yuvadi, yuzini, og'zini chayqadi, oxir qo'lini yuvadi. Bu mumkin emas. Shariatga kayfiyatida, navida to'g'ri kelmaganligi uchun bu qilgan ishi mardud, Alloh taolo qabul qilmaydi. 5-inchisi zamonida, vaqtida qilinayotgan amal shariatga to'g'ri kelishlik kerak. Vaqtida, zamonida. Masalan, namoz vaqti kirmasdan oldin namoz o'qiyotgan bo'lsa, shak shubhasiz buni namozi qabul emas, qabul bo'lmaydi, o'tmaydi bu. Yoki Hayit qurbon hayitida namoz o'qishligidan oldin qurbonlik qiladigan bo'lsa, u oddiy yeyishlik uchun qurbonlik qilgan bo'ladi. Buni Alloh uchun qilingan qurbonlik hisoblanmaydi. Oddiy go'shtini yeyishlik uchun so'yilgan qo'y bo'ladi yoki tuya yoki sigir bo'ladi. Qurbonlik namoz o'qilgandan keyin bo'lishlik kerak. Bu zamonda amalni shariatga muvofiq kelishligi edi. 6-inchisi makonda, joyida. Uyda itikof o'tiradigan bo'lsa, bu hech qachon qabul bo'lmaydi. Chunki payg'ambar alayhisalom itikofni masjidda o'tirishligini aytganlar. Shunga o'xshagan hajda Arafotda turishligini payg'ambar alayhisalom aytganlar. Al-hajju Arafa dedilar. Haj bu Arafadir. Arafada bir lahza turmagan odamni haji haj bo'lmaydi. Uzoqdan agar minglab kilometrlar yurib kelgan bo'lsa ham yoki qancha mashaqqatlar bilan yetib borgan bo'lsa, Arafaga ulgurmaydigan bo'lsa, u odamni haji haj hisoblanmaydi. Alloh taoloning mehribonligini qarang. Alloh taoloning bandalarga rahmliligini qarangki, shariatda o'zi kun botishligidan hisoblanadi. Shom paytidan ertangi kun hisoblanadi. Biz hozir shariat bo'yicha ertangi kundamiz. Shomdan keyin ertangi kun hisoblanadi. Ertaga shom paytigacha. Arafa kuni peshindan keyin shom paytigacha Arafa bo'ladi. O'sha kuni faqat Alloh taolo fajr, bomdod vaqtigacha Arafada turishligini aytgan, bunga ruxsat bergan Alloh taolo. Alloh taoloning bandalariga mehribonligini qarangki, shom paytida Arafada turishlik asl shariat bo'yicha o'zi tugaydi, lekin Alloh taolo ruxsat berdiki, ertasi kuni bomdod vaqtigacha, fajr vaqtigacha bir lahza bo'lsa ham o'sha yerda turadigan bo'lsa, u odam haji haj bo'ladi. Ya'ni yetib kela olmaydiganlar bor, uzoqdan keladiganlar bor. Shuning uchun ko'p oldingi avtobusda boradigan o'sha paytlarda yetib kela olmasdan to'g'ri Makkaga borib, Arafaga borib ilashib qolganlarni soni qanchadan qancha eshitilgan, ko'rilgan, bilingan bu narsalarni. Alloh taoloning fazli marhamatiki yuzlab, balki minglab hojilar shunga ilashib qolishadida o'sha yilgi qilgan hajlari haj bo'ladi keyin. Haj bo'lib qabul bo'ladi inshaalloh. Ya'ni haji hukman haji haj bo'ladi. Agar Arafada turishlikka ulgurmay qolsa, bu narsalar ham eshitildi. Mehmonxonalarda yotib, haj chiqmaysizlarmi Arafaga? Ya odam ko'p ekan, salkamaysin ertaga chiqamiz. Ertaga o'sha haj haj bo'lmaydi. Eshitildi bu narsalarni. Ya'ni ilmsizlikdan odamlarning holiga achinasiz yoki ularga
bir ilm yo'lini ko'rsatishni bilmaydigan yoki noto'g'ri ko'rsatadigan yo'lboshchilar borligidan qattiq qayg'urasiz. Mehmonxonada xotirjam dam olib, Arafaga chiqmaysizlarmi? Ya bugun haram bo'shagan, hech kim yo'q ekan, bir umra qilib tavof qilaylik, ertaga ham chiqib boramiz Arafaga. Ertaga o'z qabul bo'lmaydi. Arafa kuni 9-chi kuni shom paytigacha yoki uzoq bilan Alloh taolo ruxsat bergan bomdod vaqtigacha, fajr vaqtigacha. Bir lahza agar Arafada turadigan bo'lsa, uning haji haji bo'ladi. Tura olmasa haji haji bo'lmaydi. Demak, makon. Buni xulosasi ibodat 6 ta o'rinda muvofiq kelishlik kerak shariatga. Birinchisi sababida dedik. Sababida namoz vaqti, sababi vaqt kirganligi namozni. Shu paytda namoz o'qiladigan bo'lsa muvofiq, albatta namoz qabul. Lekin hali masalan uyga kirishligini 2 rakat namoz o'qishni odat qo'yadigan bo'lsa, buni amali qabul bo'lmaydi. Ikkinchisi jinsida, navida. Ot bilan qurbonlik qilishlik qabul bo'lmagani singari, shunga misol. Uchinchisi qadrida, sanog'ida yoki adadida keragidan ortiqcha ibodatni bajarishlik, savob bo'ladi deb turib qilishlik, yaxshi niyat, xolis Alloh uchun, lekin shariatda yo'q bu. Buni ham Alloh taolo qabul qilmaydi. To'rtinchisi kayfiyatida. Bunga misol qilib, rukudan oldin sajda qilishligini aytdik. Yoki teskari tahorat qiladigan bo'lsa, bularni Alloh taolo qabul qilmaydi, shariatda maqbul emas bu amal. 5-chisi zamonida. Bir amalni o'sha vaqtini o'zini vaqtida bajarishlik. Vaqtidan oldin qoriladigan bo'lsa, bu amal ham qabul bo'lmaydi. 6-chisi makonida, qilinadigan joyda. Bunga ko'p shu munosabat bilan hajni ta'rifini olimlar aytishadiki, haj amallari degani bu maxsus amallarni maxsus xos zamonlarda, xos joylarda bajarishlikni haj deyiladi deb olimlar marhamat qilishgan. Demak, haj amalining o'zida bu yerda nechta narsani o'tyapmiz? 4-5 ta narsani. Xos amallarni xos makon, xos joylarda, xos vaqtlarda bajarishlikni haj deyiladi. Xuddi masalan tosh otishda 7-tadan tosh otiladi, jamoat otilganda, buni 10-tadan o'tadigan bo'lsa mumkin emas. Yoki kam otib qo'yadigan bo'lsa qabul bo'lmaydi bu. 7-tami 7-ta otishlik kerak bo'ladi. Shu qoidalardan kelib chiqib, olimlar ajoyib bir qoidalarni aytishdiki, bu hadislardan, oyatlardan kelib chiqib, al-aslu fil ibadat al-man' hatta yaqum ad-dalil. Bandalar bilan Alloh orasida bo'ladigan amallar, ya'ni ibodatlardagi asos, asl bu man', ya'ni man qilish qaytarilgan. Faqatgina bunga bir dalil bo'lsagina, shundagina bu amalni qilsa bo'ladi. Ya'ni ibodat qilishda dalil bilan ibodat qilinadi. Allohga yaqinlik qilmoqchi bo'lgan odam har qanday ibodat bo'lmasin, bu ibodatlarda albatta dalil asosida bo'lishligi kerak. Dalil bo'lmasa qilishlik mumkin emas. Ibodatlardan tashqariga o'rinlarda, ibodat bo'lmagan muboh o'rinlarda, kiyim kechak, yeyish, ichish, yurish turish, odamlar bilan muomala qilish, gaplashish, bu o'rindagi holat aslida halol. Qachonki shariatda buni haromligi to'g'risida dalil kelmaguncha. Ba'zi bir o'rinlarda buni harom deyiladigan bo'lsa, dalil bo'lsa, keyin bu narsani qilmaslik mumkin, lekin aslida muboh ishlardagi hukm halollik. Alloh taolo buni Baqara surasining 29-chi oyatida aytadi. Huvallazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'an. U Alloh taolo yerdagi hamma narsani sizlar uchun yaratdi, ya'ni sizlar foydalanishlaringiz uchun yaratdi. Demak, nima harom bo'lar ekan bunda? Dalil kelib, ba'zi bir narsalarni harom qilingan bo'lsa, shular harom bo'ladi, lekin aslida muboh ishlardagi asl bu halollik bo'lar ekan. Xulosasini aytadigan bo'lsak, shariatdagi amallarda, xususan ibodatlar
bular bironta ibodat yo'qki, bularni hammasini dalili bor Qur'ondan va sunnatdan. Shuning uchun bu ibodatlarni bajarsa ajr savob bo'ladi, mukofotga ega bo'ladi. Shariatda qaytarilgan amallar va shariatda shu ibodat borasida indalmagan amallar. Indalmagan amallar bo'lsa, bularni qilishlik mumkin emas, chunki bunga dalil kelmagan. O'zimizda ko'p eshitilgani salotun noriya degan eshitgan bo'lsanglar agar. Salotun noriya degan bir salovatlar bor, 4444 marta o'qilar ekan, buni bir qozonga yoki bir idishga, kastrulkaga 4400 ta no'xatni sanab sop qo'yilar ekanda, buni ayollarga tarqatib chiqiladi. Hamma bittadan aytadigan bo'lsa, hammasini solib shu qozonni to'ldiriladi keyin. Bunga Qur'ondan, sunnatdan, bironta sahobalardan, saliflardan dalil kelmaganligi uchun bu amal qabul bo'lmaydi deb bemalol aytishimiz mumkin. Va shunga o'xshagan boshqa amallarni ham. Muomalalarga keladigan bo'lsak, ya'ni odamlar orasida qilinadigan muomalalar ishlarida shariat hammasini halol qilgan bularni, faqatgina dalil kelib harom qilgan o'rinlari bor. Masalan, hayvonlarni ov qiladigan bo'lsa, shariatda harom qilingani tishi bor hayvonlar harom, yirtqich hayvonlardan tishlik, ya'ni oziq tishi bor hayvonlar buni harom qilindi. Demak, oziq tishi yo'qmi? Buni ovlab so'yib yesa bo'ladi. Bularni go'shti halol bo'ladi. Shariatda bir qonun, bir belgi qilib qo'yildiki, agar tishlik bo'ladigan bo'lsa, oziq tishi bo'ladigan bo'lsa, bu hayvonlarni Alloh taolo harom qildi. Yoki qushlardan tirnoqlik qushlar bo'ladigan bo'lsa, yirtqich qushlar hisoblanadi-da, bularni Alloh taolo harom qildi. Demak, yirtqich va tirnoqsiz qushlar bo'lsa, bularni ovlab yeydigan bo'lsa halol. Demak, biz bildik, muomalalarda Alloh taolo hamma ishlarni halol qildi, faqatgina dalillar bilan harom qilingan ba'zi bir amallar bor va qaytarilgan amallar, bular shu dalillar bilan shariatda muboh amallar to'g'risida indalmagan bo'lsa, demak bu narsalarni halol deb biz qabul qilamiz. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tishlik kerakki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni ko'rganlarida sahobalar xurmoni changlatayotgan edilar. Xurmoni changlatish, erkak xurmoni guliga bir xaltacha bir narsa solib turib changlatib, urg'ochi xurmoni guli bilan chatishtiriladi. Yoki erkak xurmoni gulidan olib, urg'ochi xurmoni gulini orasiga qo'yib, buni sekin bog'lab qo'yiladi. Buni changlatish deydi, bog'bonlar yaxshi bilishadi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarni ko'rdilarda, bular xurmoni changlatib turishgan edi. Shunda aytdilarki, shu ishlarni qilmasanglar edi dedilar. Keyin sahobalar qilishmadi shu ishni. Shu yili o'sha changlatishmagan xurmonlar yaxshi hosil bermadi. Payg'ambar alayhissalom oldilariga borib aytishdi: "Ey Rasululloh, siz aytdingiz, biz shunaqa qilgandik, yaxshi hosil bermadi, yaxshi meva bermadi" deganda Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "Sizlar dunyo ishlaringizni mendan ko'ra biluvchiroqsizlar. Antum adro bi umuri dunyakum. Dunyo amallaringizni mendan ko'ra biluvchiroqsizlar. Sizlarga din ishida, shariat ishida bir narsani buyuradigan bo'lsa, mustahkam ushlanglar. Dunyo ishida bir narsa aytadigan bo'lsa, men ham insonman, men ham xato qilaman" dedilar. Xuddi Badr jangida maslahat qilganlaridek, bir joyni kofirlar bilan urushgani, musulmonlar o'zlariga bir joyni tanlashdi-da, shunda bir sahobiy kelib, "Odobni qarang, sahobalar payg'ambar alayhissalom qanday odob bilan gaplashishgan payg'ambarimiz bilan. Ey Rasululloh, bu tanlagan yeringiz Alloh taolo aytdimi sizga? Alloh taolo vahiy qilganmi? Bosh ustiga shu yerda qolamiz. Yoki bu sizning fikringizmi?" deb payg'ambar alayhissalomdan so'radilar. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "Yo, bu faqatgina fikr xolos. Vahiy bilan bu bilan nozil bo'lmadi. Ya'ni bu mana fikrim shu yerda tursak" deganda sahobalar aytishdiki, o'sha fikr bildirgan sahobiy, "Ey Rasululloh, bu bizga munosib joy emas. Falon joydan turadigan bo'lsak, yo mana bu joyda turadigan bo'lsak, mana shu bizga munosibroq" deb payg'ambar alayhissalomga fikr bildirdilar. Keyin payg'ambar alayhissalom kishini fikrlarini qabul qilib o'sha yerga joylashdi. Demak, dunyoviy ishlarda ham dalil keltirishlik noto'g'ri bo'ladi. Dinda yangi chiqarilgan ish bid'at bu. Oddiy misol kamera bo'ladigan bo'lsa, yoki mikrofonda azon aytishlik, yoki mashinada yurishlik, bular payg'ambarimiz davrlarida bo'lmagan-ku. Bular ham endi dinda yangi chiqarilgan ish bo'ladimi deyishlik yo'q. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki,
dunyo ishini mendan ko'ra sizlar biluvchiroqsizlar. Albatta bunda ham shariatga to'g'ri kelishligi, to'g'ri kelmasligi, gunoh, savob amallarga albatta qaraladi. Misol uchun mikrofon yoki kamera. Bu bilan Allohni zikrini, darslarni, foydali narsalarni kameraga olib, mikrofonni shularga ishlatiladigan bo'lsa, albatta kerak, vojib bo'ladi bu narsa. Lekin bu taraqqiyot, bu narsalarni gunoh yo'lida ishlatiladigan bo'lsa, muzikada, konsertlarda, boshqalarda ishlatiladigan bo'lsa, albatta gunoh bo'ladi bu narsa. Va hokazo. Shunga payg'ambar alayhisalom din ishida kim yangilik chiqaradigan bo'lsa, u marduddir deganlari shu o'rindan. Shunga sahobalar amallarda juda ham ehtiyotkor bo'lishgan. Agar sahih bo'lsa, shu eshitganim, ba'zi bir sahobalar yoki olimlar bir kishining ovqat yeyishdan oldin Bismillahir Rahmanir Rahim deganini eshitib, siz Rahmanir Rahim kalimasini qayerdan qo'shdingiz? Payg'ambar alayhisalom bismillah deb o'gandilar-ku ovqatni, deb e'tiroz bildirgan holatlari ham bo'lgan ekan. Hatto qiroatlarga ham, o'qishlarga ham juda ham qattiq qarashgan. O'tgan darsdagi qahramonimiz, hadisni rivoyatchisi Abdulloh ibn Mas'ud juda ham buyuk ulug' qorilardan bo'lgan. Bir kishini eshitdilarki, lil fuqaro il muhajirin ko'p cho'zvordi. Maddida ko'proq cho'zvordi. Keyin bu kishi bunaqa qilib cho'zmagan, payg'ambar aslida bunchalik cho'zmaganlar, mamchalik cho'zganlar deb hatto madni qay darajada cho'zishligigacha payg'ambar alayhisalomdan eshitganlarini tatbiq qildilar. Bunchalik cho'zmagan payg'ambarimiz bu miqdorcha cho'zganlar, sen juda ham ko'proq cho'zvording. U odam yo ko'proq cho'zvoradi yoki kamroq cho'zvoradi. Cho'zib o'qiladigan harflarda. Shu kishiga ham bu kishiga ham e'tiroz bildilarki, e'tiroz bildirib madda ham payg'ambar alayhisalom o'qiganchalik o'qiging deb payg'ambar alayhisalom aytganlariga qanchalik mustahkam amal qilishganiga misol bo'ladi bu. Xo'p, endi bu hadisni rivoyatchisi bo'lgan Oyisha radhiyallohu anha to'g'rilarda 1-2 og'iz gaplashamiz, 1-2 og'iz kam onamiz to'g'rilarda gaplashishga. Chunki Imom Zahabiy u kishining to'g'rilarida taqriban 50-60 varodan ko'proq narsa yozganlar. Ha biz bo'lsa, shularning ichidan ba'zi bir o'rinlarini vaqtga qarab inshaalloh aytib o'tamiz. Oyisha radhiyallohu anha. Yaxshi ham Oyisha onamiz bor ekanlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uylaridagi holatlarini kim bizga aytardi bo'lmasam? Payg'ambar alayhisalomning yurish-turishlari, uylardagi holatlari ham, tashqaridagi holatlari ham hammasi biz uchun dars bo'ladi. Shu ustozimiz, balki otamizdan ham yaqinroq kishi, shak shubha yo'q bunga. Otamizdan ham ko'rgan bizga mehribonroq ummatlarga. Oysha onamiz rivoyat qilganlar, uylardagi er-xotin orasida bo'ladigan holatlar, muomalalarni hammasini Oysha onamiz rivoyat qilganlar. Imom Zahabiy Oysha onamizdan 2210 ta hadis rivoyat bo'lganligini zikr qiladilar. Bu hazilakam narsa emas. Har birta hadisni shunday kitoblarda sharhlarsa arziydigan. Tasavvur qilinglar, 2200 ta shunaqa kitob bo'ladigan bo'lsa. Mana Oysha onamiz bizga qanchalik ilm tashlab ketgan bu kishi. Imom Zahabiy bu kishi to'g'rilarda afqahu nisa'il umma alal itloq dedilar. Mutlaqo umuman olib qaraganda islom ummatidagi eng olima ayol shu kishi bo'ladilar deb aytganlar. Bu kishini rivoyat qilgan hadislari 2210 ta hadis rivoyat qilgan ekanlar. Oysha onamiz islomda tug'ildilar. Aytadilarki, tug'ilib ismimni bilganimdan, ismimni tanigandan bilaman, ota-onam islomdadi, islomda ekanligini bildim dedilar. Bu kishi bilan Hadicha onamizni afzalliklar to'g'risida gapirilganda Imom Zahabiy bu o'rinda joyi emas, Hadicha onamiz afzalliklarini bildim dedilar. Chunki islomni boshida payg'ambar alayhisalomga dalda bo'lgan, turib bergan payg'ambar alayhisalom bilan birga, mollari bilan, so'zlari bilan yo'llarda turib katta dastak bo'lgan kishi Hadicha onamiz bo'lganlaridan Hadicha onamiz Oysha onamizdan afzalliklar to'g'risida aytgan ekanlar. Shuning uchun ham bo'lsa kerak, payg'ambar alayhisalom Hadicha onamizning ustalariga hech qachon xotin olmaganlar. Bu kishi vafot qilganlaridan keyin Oysha onamizni olganlar.
Oysha onamiz marhamat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Ey Oysha, 3 kecha ketma-ket seni tushimda Alloh taolo ko'rsatdi menga. Farishta seni ipakdan bo'lgan matoga o'rab keltirdi. Va aytdiki: "Ey Rasululloh, bu sizning ayolingizdir. U pardani ochib qarasam, u sen ekansan", dedilar. Aytdimki: "Agar Alloh taolo shuni menga xohlagan bo'lsa, albatta bo'lar ekan", dedim, dedilar. Oysha radhiyallohu anha afzalliklarini marhamat qilib aytib beradilar. Boshqa ayollarga nisbatan afzalliklarini. Aytadilarki: "Jabroil farishta mani suratimda Payg'ambar alayhissalomga ko'rindi va aytdiki: "Mana shu ayol sizning ayolingiz bo'ladi, sizning xotiningiz bo'ladi", deb marhamat qilgan. Payg'ambar alayhissalom: "Bokira holatimda mani xotin qilganlar, mendan boshqa bokira qiz olmadilar." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jon taslim qilganlarida kishining boshlari mani bag'rimda edi, dedilar. Vahiy tushgan paytda Payg'ambar alayhissalomga bironta ayollar bilan birga yotganlarda vahiy tushmas edi, magaram men bilan yotganlardagina shu holatda farishta tushar edi, vahiy tushar edi. Hamma holatda tushar edi. Hamma ayollar bilan bo'lganlarda emas, faqatgina Oysha onamiz bilan bo'lgan holatlarda to'g'ri kelib qolsa vahiy tushligi, shu paytda vahiy tushar edi. Boshqa ayollar bilan yotganlarda, birga bo'lganlarida vahiy tushmas edi. "Meni uzrimni Alloh taolo osmondan poklagan", dedilar. Oysha onamizga tuhmat bo'lib, nomuslariga bema'ni gaplar aytilgan paytda, munofiqlar gap tarqatgan paytda Oysha onamizni Alloh taolo poklab osmondan oyat nozil qilgan, dedilar. "Menga Alloh taolo mag'firatni va'da qildi va rizqni va'da qildi", dedilar. Ajoyib. Oysha onamiz aytadilarki, Payg'ambar alayhissalom dunyodan ketishlardan eng oxirgi og'izlarga kirgan narsa mani so'lagim bo'ldi, dedilar. Jon taslim qiladigan paytlarida Abdurrahmon, Oysha onamizni ukalari yoki akalari misvok qilib turganlarida Payg'ambar alayhissalom misvokka qaradilar. "Men tushundim, Payg'ambar alayhissalom misvokni yaxshi ko'rishlarini bilardim", dedilar Oysha onamiz. "Ey Rasululloh, misvokni olib berim desam, gapirishga madorlari yo'q, gapirishga majol yo'q", ishora qildilar. Oldimda Abdurrahmondan misvokni olib, uchini uzib tashlab, tishlab Payg'ambar alayhissalomga berdim. Vafot qilishlaridan oldingi bo'lgan oxirgi qilgan amallari tishlarini misvok qildilar. U kishining og'izlariga kirgani mani so'lagim bo'ldi, dedilar Oysha onamiz. Sahobalardan Amr ibn al-As 8-chi hijriy yilda islomga kirgan bu kishi. Payg'ambar alayhissalom odamlarga shunaqangi samimiy, shunaqangi chiroyli muomala qilardilarki, payg'ambarimiz bilan azgina muomala qilgan odam "Voy, Rasululloh meni hammadan ko'ra yaxshi ko'rsalar kerak" deb o'ylab qolardi. Shunchalik ajoyib samimiy muomala qilardilar. Amr ibn al-As ham bo'lmasam ancha islomdan oldingi paytlari payg'ambarimizga qarshi kofirlar bilan birga jang qilgan kishi, lekin islomga kirganlardan sahoba bo'ldilar bu kishi. Ulug' sahobalardan bo'ldilar. Kelib Payg'ambar alayhissalomdan so'radilar: "Ey Rasululloh, odamlarning ichida eng yaxshi ko'rgan kishingiz kim?" dedilar. Keyin Payg'ambar alayhissalom: "Oysha", dedilar. Hatto Oyshani yaxshi ko'rishlarini ochiq aytardilar. "Men Oyshani eng yaxshi ko'rgan inson odamlardan Oysha", dedilar. Keyin Amr ibn al-As aytdilarki: "Erkaklardanchi?" degandilar. "Otasi", dedilar. Abu Bakr, dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng yaxshi ko'rgan ayol Oysha onamiz. Eng yaxshi ko'rgan kishilari Abu Bakr, ota qiz ikkovlari. Bularni Payg'ambar alayhissalom yaxshi ko'rgan bo'lsalar, ularni yomon ko'rgan odam to'g'risida nima deyishimiz mumkin? Rofizalar, shiyalar eng yomon ko'radigan odami Oysha onamiz bilan Abu Bakr radhiyallohu anhu. Allohdan ularga o'zini azobiyu o'zi Alloh taolo atab qo'ygani bo'lsa kerak ularga albatta. Payg'ambariga azor beriladi bu narsa bilan. Payg'ambar alayhissalomga til tekizisha olmaydi ular,
chunki payg'ambarimizga til tekkizsa agar butun ummat ularga qarshi chiqadi. Payg'ambarimizga til tekkiza olmaganlardan xotinlariga, eng yaqin do'stlariga gapirishadi. Birov sizni ayolingiz to'g'risida yomon gap aytadigan bo'lsa, la'natlab so'kadigan bo'lsa, bu sizga so'kish bo'ladi. Sizni eng yaqin do'stingizni yomonlaydigan bo'lsa, bu sizni yomonlagan bo'ladi. Ular xuddi shunday. Payg'ambarimizga eng mahbub bo'lgan Osha onamizni so'kishadi. Abu Bakr radhiyallohu anhu ni la'natlashadi. Bu bilan ular payg'ambar alayhisalomga tosh otishadi. Shu narsani biz bilib olishimiz kerak. Osha onamiz ajoyib bir hadis aytadilar. Bu kishining aytgan hadislar hammasi ajoyib. Payg'ambar alayhisalomning ayollari ikkiga bo'lingan edi dedilar. Ya'ni bu kundoshlar orasida bo'ladigan bo'linish xolos. Ya'ni ikkiga bo'lingan bu partiya unga urush qilish, janjal qilish, urush to'kish emas. Kundoshlar orasida bo'ladigan rashkka, rashk qilishga oid bo'lgan bo'linish bu. Oyisha, Hafsa, Sofiya, Savda bir tomon, Ummu Salama ikkinchi tomon edi dedilar. Musulmonlar, sahobalar payg'ambar alayhisalomni yaxshi ko'rganliklaridan va payg'ambarimiz Oyishani yaxshi ko'rishlarini bilganliklaridan qachon Oyishaning ganlari bo'lib, Oyisha onamiz uylariga borganlarida odamlar beradigan narsasini, hadiyasini to'xtatib turishardi, Oyisha onamiz uylariga borganlarida berishardi. Tabiiyki, payg'ambar alayhisalom bu olgan narsalarni boshqa uylarga ham tashib o'tirmaydilar. O'sha yerda qoladi. Payg'ambar alayhisalomning boshqa ayollari to'planib, Ummu Salama onamizga o'rtaga qo'yishdi-da, Ummu Salamaga aytishdi, borib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ayting. Odamlarga aytsinlar, bitta Oyishani uyida emas, biz ham siz ayollaringizmiz, biz uyimizga kelishgandan berishaversin berishadigan narsalarini deb ayting deyishdi. Ummu Salama borib aytdilar Rasulullohga, siz ayollaringiz shunaqa deyishyapti degandilar, indamadilar payg'ambar alayhisalom. Keyin ikkinchi marta aytdilar, yana indamadilar. Uchinchi marta aytdilar. Keyin payg'ambar alayhisalom Oyisha to'g'risida gapirmanga ozor bermagin dedilar. Ya'ni Oyisha to'g'risida bunday gap gapirishing men uchun ozor bo'ladi. Gapirmagin menga dedilar. Birontalaringiz bilan birla bo'lganimda vahiy tushmagan vahiy Oyisha bilan birla bo'lganimda tushadi menga vahiy dedilar. Oyisha to'g'risida menga ozor bermadilar. Ummu Salamaning odoblarini qarang. Atobu illalloh dedilar. Allohga tavba qilaman. Sizga ozor berishdan Alloh taologa tavba qilaman dedilar. O'sha paytda o'zida orqaga qaytdilar. Darrov bo'lmagandan keyin Fatima onamizni o'rtaga qo'yishdi. Borib ayting deyishdi. Keyin borib aytdilarki, "Ey Rasululloh, ayollaringiz shunaqa deyshyapti sizga." deganda, "Ya bunayya, ala tuhibbina ma uhib? Men yaxshi ko'rgan seni ham yaxshi ko'rmaysanmi?" dedilar. "Yaxshi ko'raman" dedilar, qaytdilar ruhiga. Yana borib ayting deganda, "Yo'q" dedilar. "Men Rasulullohga otamga ozor bermayman" dedilar. Uchinchisida Zaynab binti Jahsh radhiyallohu anha ni o'rtaga qo'yishdi. Bu kishi kelib qattiq gapirdilar. Aytdilarki, "Ayollaringiz Allohni o'rtaga qo'yib aytishyapti, odillik qilar ekansiz" deb qattiqroq gapirdilar endi. Hatto Oyishaga ham qattiq gapirdilar. Oyisha jim o'tirgandilar payg'ambar alayhisalom oldilarida. Payg'ambarimiz eshitib turibdilar-da buni. Zaynab kelib Oyishaga ham qattiq-qattiq gapiribdilar. Keyin payg'ambarimizga Oyishaga qaradilar. Javob bermaysanmi deb qo'ydilar bunga. O'zlari o'rtaga aralashmadilar. Oyisha ham unga qattiq-qattiq gapirib, Zaynab radhiyallohu anhu gapini gapirmay qo'ydilar. Ovozini o'chirib qo'ydilar keyin. Keyin payg'ambar alayhisalom "Inna habnat Abi Bakr, Abu Bakr qizida bu" deb qo'ydilar. Bu kishi to'g'rilarida juda ko'p holatlar, qissalar zikr qilingan. Aytadilarki, Oyisha onamiz, "Ey Rasululloh, men sizni ko'rdim. Dihyatil kalbi bilan gaplashib turgan ekansiz" dedilar. Payg'ambar alayhisalom, "Ko'rdingmi buni?" dedilar. "Ha, ko'rdim" deganlarida payg'ambar alayhisalom, "Bu Jabroil farishta edi" dedilar. "U senga salom aytdi" dedilar. Oldin Hadicha onamizga ham zikr qilingan edi salom aytganlari Jabroil farishtani. Payg'ambar alayhisalom aytganlaridek, Jabroil farishta ko'pincha payg'ambar alayhisalomga Dihyatul Kalbi degan sahobaning suratida kelar edi. "Sen ko'rib ko'rdingmi buni?" dedilar. "Ha" deganlarida, "Bu Jabroil farishta edi, sen ko'rganing" dedilar. Bir kichkina qissa bilan tugatamiz darsimizni. Hamma oilada bo'lganidek, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oilalarida ham kelishmovchiliklar, bir gap so'zlar o'tib turadi. Hamma oilada bo'ladi.
Oysha onamiz bilan bir narsa to'g'risida kelisholmay qoldilarda, aytdilarki, "Ey Oysha, kimni hakam qilamiz o'rtamizda? Ki bir kishi kelib oramizni yarashtirib qo'ysin", dedilar. Subhanalloh, payg'ambar alayhisalomni kelishmovchiliklari ham juda ham shirin bo'ladi. Foydadan xoli bo'lmaydi, juda ajoyib bo'ladi. Shunda Umarni chaqiraylikmi deganda Oysha onamiz yo'q dedilar. Bo'pti, dadaning oldiga boramiz. Abu Bakrni chaqiraylikmi sizlar? Ha dedilar. Yurdi, er xotin birgalashib Abu Bakrni oldilariga borishdi. Radiyallohu anhu. Keldilarda Abu Bakr oldilariga kelib, "Shu qizingiz bilan bir ikki masalada kelisha olmay qoldik, oramizni hal qilib qo'ysangiz", dedilar. Keyin payg'ambarimiz Oyshaga, "Oysha, siz gapirasizmi, men gapiraymi birinchi?" deganlarda Oysha onamiz, "Siz gapiring, faqat rostini ayting", dedilar. Endi yosh qiz baribir bu kishi. Abu Bakr radhiyallohu anhuni qarang. Qizlari, jigarlari bu yoqda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Abu Bakr mol jonlari bilan, hamma narsalar bilan, bor butlari bilan payg'ambar alayhisalomga fido qilib yuboradilar hamma narsani. Oysha onamizni shunaqa urdilarki shu yerda. "Sen hali Rasulullohga rost gapiring deysanmi? Rasululloh yolg'on gapiradigan odammi? Rost gapiring, qisqaroq gapiring", deb shunaqangi beodoblik qilasan payg'ambarimizga. Rasulullohga shunaqa deysanmi deb urdilarda, hatto yuzlarini qanatdilar degan rivoyatlar bor. Oysha onamiz qo'rqqanlardan Rasulullohni orqalarigacha yashirib oldilar keyin. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ey Abu Bakr, sizni oldingizga bunga kelganimiz yo'q. Oramizni bir isloh qilib yarashtirib qo'ying deb keldik. Nima qilasiz urib?" deb payg'ambar alayhisalom tanbih berdilar. Bilasizlar, tayammum, shariatdagi tayammum ibodati suv bo'lmagan paytdagi bo'ladigan holat. Ya'ni suv bo'lmasa tayammum qilishlik bilan odam ibodati ibodat bo'ladi. Yoki g'usl yo'q bo'lsa tayammum qilishlik bilan g'usl g'usl bo'ladi. Shu narsani nozil bo'lishligida Oysha onamiz sababchi bo'lganlar. Yaxshi ham Oysha onamiz bor ekanlar. Aytadilar, safarga chiqdik, munchog'imni yo'qotib qo'ydim. Keyin qaysidir kundoshlardan bir taqib turay deb olgan bir omonat ekan bu munchoqlar, yo'qotib qo'ygan bo'ladilar. Qidirishadi, topisha olmaydi. Payg'ambar alayhisalomga aytsalar, butun safardagi odamlarni hammasini qidiringlar dedilar. Hamma qidirib topilmaydi. Suv ham yo'q, tahoratga ham suv yo'q, ichgani ham suv yo'q, hech qanaqa suv yo'q, cho'lda qolishdi. Keyin Abu Bakrga kelib aytishadi: "Ey Abu Bakr, qarang, qizingizni Oyshani deb hamma odamlar shuncha ovora bo'ldi, qiyin, suv ham yo'q, tahoratga ham, ichishga ham suv yo'q, nima qilamiz?" deb turganda payg'ambar alayhisalom oldilarida Oysha onamiz o'tirganlar, Oysha onamiz oyoqlariga payg'ambarimiz boshlarini qo'yib yotgan ekanlar, dam olib turganlarida. Abu Bakr kelib Oysha onamizni niqtalab, "Mani sani deb bo'ldi. Sani qara, nima ish qilganingni qara. Nima qilib qo'yding sani? Shuncha odam ovora qilding, tahorat qilgani ham suv yo'q buni. Qaraylar, ichgani ham suv yo'q. Shuncha odam qiynab qo'yding" deb niqtalab gapirardilar. Oysha onamiz, "Zo'rqa chidab turibman. Rasulullohni boshlari turibdi mani oyog'imda. Qimirlamasdan zo'rqa o'zimni ushlab turibman. Rasululloh uyg'onib ketmasinlar, rohatlanib yotsinlar deb zo'rqa o'zimni ushlab turdim" dedilar. Shu payt Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tayammum oyati nozil bo'ldi. Tayammum qilishlikda. Bu degani qiyomat kunigacha musulmonlarga yengillik bo'ldi degani. Shunda payg'ambarimiz sahobalar, eng ulug' sahobalar bo'lmuş Abu Bakrni oldilariga odamlar kelib, "Ey Abu Bakr, sizni oilangizdan bo'lib ko'rinadigan birinchi baraka emas bu", deyishdi. Ya'ni ko'p barakalarni ko'rganmisizlar orqanglardan deb odamlar xursand bo'lishdi. Tuyani turg'izishganida u kishining yo'qolgan mulchoqlari, bo'yinga taqadigan mulchoqlari tuyani tagidan chiqdi. Alloh taoloning hikmatini qarang. Alloh taolo bilmagan narsalarimizni hammamizga bildirsin, bilganlarimizga amal qilishligimizni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanata va qina azobannar.